Voy, bu qishloqlarni bilmadim men. Judayam qo'pollik qilyapti. Hech qanaqa utaman deyapti. Sizlar o'tolmaysizlar. Hech qanaqa. Kompot, biz o'ta olamiz. Sen sotaksan, sotak bolaga o'xshaysan, chunki biz zo'rmiz. Nimalar deyapsan? Biz sen hech qachon zo'rmaysan. Men zo'rman. Nima hal qilamiz? Yo'q, men zo'rman. Hammaga salom bo'ladi. Sizlar bilan Mosha tangan va bilgan Kompot bo'laman. Xush kelibsiz mening yangigina videomga. Ana shu bahslashib turibman. Ana shu житель lar bilan juda ham qo'pollik qilyapti. Biz yutamiz deb, shuning uchun axir ular ko'p, lekin men yutishim kerak. Ularni yutqizishim kerak emas. Chunki yutqizsam eng yomon bo'ladi. Tushundingiz? Xo'p, endi nima qilaman? Men bu yerga kiraman va bo'ldi, mana kirdim. Endi bu yerda ochay. Nima qilib turibdi ular? Xo'p, mayli. Endi bularni mana oldim, mana ochdim. Endi bularni qo'yib chiqaman. Qo'yib chiqaman, mana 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 qo'yyapman. Qo'yapman. Mana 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 qo'yaman. Mana eng yaxshi bo'lib turadi. Men birinchi qilaman. Axir men juda ham zo'rman. Voy, juda ham yomon. Endi qachon bo'laman buni? Voy, juda ham ko'p vaqt ketar. Voy, tez bo'l. Voy. Yana shunaqa bo'lib qoldi-da. Bo'ldi mana. Mana. Mana yo. Xo'p, endi mana qo'ydim mana. Bo'ldi. Endi mana bittagina blok bo'ldi mana. Zo'r. Endi ular menga so'kinmaydilar. Ha ha. So'kinmasa ham jinnilar ular. Ну, mayli. Xo'p, zo'r qilib qo'yib chiqdim. Endi bu yerdan olaman va bu yerlarga qo'yib chiqaman. Mana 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 mana. Iltimos, layk, obuna bo'lib qo'yamiz. Xo'p, mana mana qo'yib chiqaman, qo'yib chiqaman mana. Judayam yaxshi. Endi bu yerga ham qo'yib chiqishim kerak, chunki bu yerga xona qilishim kerak. Men xona qilmoqchiman. Ya'ni qanaqa xona desa, uyga o'xshab. Ya'ni uyga emas. Xo'p, mana hozir men mana bularni qo'yib chiqaman va chiqishga yangi joy, mana ikkinchi qavat, mana mana bu yer, mana shunaqa qilib tushaman, mana eng yaxshi va yaxshi mana. Mana judayam yaxshi qilib qo'ydim mana. Mana zo'rgina bo'lib turdi mana. Bolalar, mana menga baho bersanglar bo'ladi mana. Mana hozir mana bo'ldi. Mana shunaqa qilib chiqaman. Mana bo'l mana. Endi bunaqa qilaman va buni mana bu yerda ham chiqishga narsa qo'yishim kerak mana. Mana bu yerga. Xo'p, Kompotni uyi deb qo'yaman man bunga. Kompotni uyi. Jin ursin, ularga qaranglar. Ular hech qanaqa qilolmaydi. Men zo'rman. Kompot hech nima qilolmaydi. Men qo'yib chiqaman bularni. Va zo'r bo'laman. He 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 he. Kompot, sen sotaksan. He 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 he. Bu yerga chiqaman, chiqaman va bu yerda nima qo'ysam ekan? Mana yotoq, yana yo'q, mana yotoq, mana mani uyim zo'r bo'ladi Kompotnikidan. O'zi ko'radi hali, og'zi ham ochib qoladi. Xo'p, mana endi men yaxshigina qo'yib chiqdim. Mana bu yerga ham tushaman. Mana bu yerda mana mana buni mana yotoq olib keldim. Mana ikkita yotoq. Mana bo'ldi. Bo'ldi, mana ikkita yotoq olib chiqdim. Endi bu yerga sandiqlarni qo'yib chiqaman. Mana juda ham zo'r bo'lib turdi. Mana. Xo'p, endi mana bu yerga vau, rasm. Uchta boshli ajdar qo'ydim. Endi bu yerga mana endi juda ham yaxshi, mana mana shunaqa qilib chiqaveraman. Mana mana bu yerda mana mana oltin aslahalarni qo'yib chiqaman mana shu yerga, mana bo'ldi, mana mana shu yerga sandig'im. Mana sandig'imni ichiga hali to'ldirmayman narsa. Yo, bu nima? Mana bu narsa. Ya'ni nima desam bo'lar ekan? Xo'p, mayli. Endi bu yerga chiqaman, chiqaman, mana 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 endi chiqaman, mana mana bo'ldi, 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 mana. Haligacha turibdi ular. Hech qanaqa qilolmaydilar. Hech qanaqa, hech qanaqa qil bilmaydilar jinni ular. Xo'p, mana men zo'r qilib chiqaman, chunki men eng zo'rman. Ular o'zini eng zo'r deb o'ylayapti, hech qanaqasiga. Ular hech eng zo'r bo'la olmaydilar. Va mana bularni qo'yib chiqaman hammaga. Hammaga rahmat deyman 100 ta bo'lganimiz uchun. Ya'ni hali ya'ni 1000 ta bo'lishimiz kerak. Shuning uchun darrov 1000 ta like yig'ib beringlar. Chunki juda ham 1000 ta bo'lishimiz kerak. Shuning uchun obunachilarim, sizdan iltimos qilib so'rayman. Obuna bo'lganlarning hammasiga obuna bo'lib chiqaman, komment yozganlarga. Obuna va like bosib qo'yamiz. Ular jinnilar. Mana bularni ham qo'yib chiqaman. Mana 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 mana. Mana mana bularni qo'yib chiqsam, mana. Eng zo'r. Ular jinnimi? Xo'p, mayli. Unda lazer qo'yibdilar ular. Meniki boshqacha lekin. Ko'radilar. Ko'radilar. Mana mana ko'radilar mana hop. Voy, tegib ketdi menga. Mana mana ko'radilar. Ular jinni. Mana voy. Mana mana. Mana bularni qo'yib chiqaman mana. Mana 1000 ta bo'lishim kerak. Mana mana qo'yib chiqaman. Qo'yib chiqaman mana. Mana obsidian ham, mana obsidian qayerga qo'ysam ekan endi? Bu yerni buzaman. Mana bu yerga obsidianlar qo'yib chiqaman. Obsidianlar mana bu pastga tushish. Pastga tushmayman hali. Mana endi bu yerga kameralar qishloq nima qilib turibdi bu yerda. Xo'p, mayli, e'tibor bermaymiz. Mana bu yerga kamera, mana kamera. Meniki eng yaxshi bo'ladi mana. Kamera, bu yerga ham kamera qo'ydim mana. Mana endi kamera hammasi yaxshi bo'lib turibdi. Bu orqasiga ham kamera qo'yaman, o'zimni kallamni orqasiga. Mana mana bu yerga ham, quloqchinimga ham qo'yaman mana. Mana buni mana kuzatib turadi. Xo'p, mana bu yerga chiqaman va endi mana mana shu o'rnalarni qo'yaman. Mana bo'ldi mana. Eng zo'r bo'lib turaveradi. Men aniq yutashim kerak, aniq yutishim kerak. Chunki yutmasam bo'lmaydi-da. Men yutishim kerak. Bola. Xo'p, endi men vau, judayam zo'r narsalar. Pistoletlar hammasini olaman. Mana endi meniki hamma narsa rocket launcher deb qo'yibdi. Bomba, dinamitlar ham bor menda. Mana mana olmalar juda ham zo'r. Endi bularni kiyib olishim kerak. Mana kiyib olaman, kiyib olaman, mana kiyib olaman, mana. Eng zo'rman. Zo'rlarni zo'rdaman. Voy, juda ham meni pullarim bor, mana shu yerda hamma pullarim bor. Endi bu yerdan chiqishim kerak. Voy. Bunchalik omadsiz kun demayman, lekin omadsiz kun emas bugun. Lekin bunaqa bo'lishi yoqmayapti menga. Xo'p, mana. Mana endi qishloqlar, sizlar meni yutolmaysizlar. Men bo'lsa opamga qarashdan hamma idishlarni artib qo'ydim. Yo'q, Kapot, biz seni yutamiz. Yo'q, hech qanaqa yuta olmaysizlar. Sizlar yutqizasizlar. Kapot, hech qanaqasiga yutqizmaymiz. Yutqizasizlar. Yo'q, unaqa emas. Sizlarniki bo'lmaydi, hech qanaqa bo'lmaydi sizlarniki. Yo'q, bizlarniki zo'r. Nimalar deyapsiz? Meniki zo'r. Yo'q, meniki zo'r, meniki zo'r, bizniki, hammamizniki zo'r. Hammamizniki emas. Mana sizlarga. Mana, mana, mana. Bola mana otib yotibdilar. Mana, mana o't ochib yotibdilar. Mana, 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 mana. Voy, ey. Voy, bola endi otish kerak ularga. Voy. Ma qishloqlar hech qanaqa, mana sizlarga, mana. Nimalar qilyapsan? Nimalar qilyapsan? He he he, hech nimalar qilayotganim yo'q. Prosta miltig'imni otib yotibman. Voy, bularga berkin turaman. Mana shu yerda ular ham otyaptilar. Bolalar, 1000 ta layk yig'ib bersanglar, judayam zo'r bo'ladi. Judayam rahmat deyman hammangizga. Obuna bo'lib chiqaman. Mana sizlarga, mana. Faqat kommentga so'kinmanglar. Xo'p, mana. Mana endi, voy. Xo'p, endi ularni o'xtatishim kerak. Bu nima bo'ldi endi? Kamerani keyin. Kamerada kuzatib olibman. Mana. Mana kuzatilib turibdi mana. Mana bolalar, kuzatyapman. Mana kuzatyapman. Hammasi yaxshi. Yaxshi, hammasi judayam zo'r. Mana juda juda zo'r. Mana kameramni oldim, mana buni bu yerga chiqaman endi. Mana buni, mana buni chiqaman, chiqaman, mana, mana chiqaman, chiqaman mana. Endi ularni otishim kerak. Mana, mana sizlarga, mana sizlarga. Hech qanaqa qila olmaysizlar. Mana sizlarga. Kompot, sen yomonsan. Mana sizlarga, o'zinglar yomonsizlar. Mana sizlarga. Hozir mana sizlarga eng ha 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 bir tiyin sizlarni qurgan narsangiz. Bir tiyin, bir tiyinga yetmaydi. Bir tiyin. Rostdan ham men gapiryapman. Bir tiyin. Kompot, seni hozir o'ldiramiz. Nimalar deyapsan, Mark? Hozir men seni o'ldiraman. Mana, mana hozir ularni yeb olaman. Mana eng zo'r kuchliman man. Hech qanaqa kuchsiz bo'lasan sen. Mana senga, nimalar deyapsan sen? Hozir men bu yerga kiraman va endi men sizlarni o'ldiraman. Hozir bu yerda bu yerlarni qo'yaman, qo'yaman va eng zo'r hamma narsalarim bor mana. Mana bu yerga chiqaman, mana, mana, mana. Endi ularni otishim kerak. Nimalar qilyapsizlar? He he, Kompot, mana senga. Mana sizlarga. Voy, otyapti. Mana, mana sizlar. Voy. Mana sizlarga kam Kompot, yo'q. Mana sizlarga. He he. Voy, yer qimirlayapti. Yer qimirlayotgani yo'q, bizga otyaptilar. Voy. Lekin biz yutamiz ularni. Xo'p, mana bu yerga chiqaman. Mana endi ularni otishim kerak. Xo'p, endi men mana, mana sizlarga, mana sizlarga. Voy, nimalar qilyapti? Voy. Endi kuchga kirdilar. Mana sizlarga, mana, mana, mana. Mana sizga, mana sizlarga. Mana sizlarga. Mana sizlarga, mana, mana sizlarga. Mana sizlar eng yomonsizlar. Voy, mana buni ochaman. Shunaqa ham omadsiz kun bo'ladimi? Mana sizlarga. Men uchun lekin omadsiz emas. Men omadsiz demayman. Mana sizlarga, mana sizlarga, mana sizlarga. Mana, mana, mana. Mana sizlarga, mana siz. Mana, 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 mana. Voy, judayam yomon. Mana sizlarga, mana, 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 mana. Mana adabiy adabingizni berib qo'yaman. Mana sizlarga, mana, mana, mana. Hamma uyingiz ham barbod bo'ldi. Voy, voy. Voy, bizga ham o't ochyaptilar. Mana sizlarga, mana, mana, mana. Mana sizlarga. Yo'q, chiqay bu yerga. Mana chiqishim kerak. Mana sizlarga. Voy, nimalar qilyapsiz? He he, Kompot, sen yomonsan. Mana senga, mana. Gapingni qaytarib ol. Hech qachon. Mana senga, seni o'ldiraman. Mana, mana senga. Seni o'ldirib tashlayman. Mana, mana senga. Kompot. Kompot, nima qilyapsan? Mana sen. Men yutib chiqdim. Endi bu menga oltinlarni berasizlar. Yomon, sen nega yutding? Yutding. Men yutdim, bola. Ну, men hammaga xayr, bola, sizlar bilan man Kompot. Judayam layk bosishingiz kerak.